Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga 3 kishilik orol yoxud tirik qolish uchun jinsiy aloqa deb nomlangan filmni taqdim etamiz. Bu juftlik Jek va Jennifer Rojdestvo bayramini Karib dengizida hashamatli yaxtada o'tkazishga qaror qilishdi. Ekipaj a'zolaridan biri Manuel o'z sevgilisi bilan janjallashdi va uni urib yuboradi. Shu sabab u qiz uni la'natlaydi. Xafa bo'lgan va tushkunlikka tushgan Manuel bezovtalanadi va mehmonlar va ekipaj a'zolarining iltimoslarini bajarishni istamaydi. Shu sabab kapitan bilan bahslashgan Manuel oshxonada beparvolik bilan lattani yonib turgan gaz ustiga tashlaydi va xonadan chiqib ketadi. Hech kim buni sezmaydi va tez orada yong'in butun yaxtani qamrab oladi. Odamlar shoshilinch ravishda kemani tark etishadi va qutqaruv qayiqlariga chiqishadi. Kechasi bo'ron paytida qayiqlar ag'dariladi va qahramonlar bir-birini ko'rmay qoladilar. Jennifer kimsasiz orolda qirg'oqda uyg'onadi. Bir vaqt o'tgach suvda kapitanning jasadini payqaydi. Uni tortib oladi. Bu vaqtda Manuel paydo bo'ladi va kapitanni jonlantirishga harakat qiladi. Jasadni ko'mgach, Jennifer va Manuel kaltaklardan uyqurishadi. Manuel ovqatlanish uchun baliq ovlaydi. Biroz vaqt o'tgach, suzish paytida u yarador Jekni topadi va unga orolga borishga yordam beradi. Bir necha kunlar o'tgach, Jek Manueldan xotinini qizg'onib, shubhalana boshlaydi. Erkaklar o'rtasida dushmanlik paydo bo'ladi. Jek va Jennifer o'rtasidagi munosabatlar ham tezda yomonlasha boshlaydi. Manuel uxlab yotganida Jek ruxsatsiz ko'zoynagini oladi. Manuel ko'zoynagi yo'qolganini bilib, Jekni o'ldirish bilan tahdid qiladi. Jennifer uni tinchlantirishga harakat qiladi va ehtiros bilan ular jinsiy aloqada bo'lishadi. Manuel Jenniferni birinchi ko'rgan paytidanoq sevib qolganini tan oldi. Baliq ovidan qaytgan Jek nima bo'lganini tushunadi va g'azablanib, Jenniferni sochidan tortib, Manuelning kulbasiga sudrab olib boradi va Manuelga endi u bilan yashashi mumkinligini aytadi. Ertasi kuni Jek baliq ovlayotganda okean tubida qayiq topadi. Uni qirg'oqqa sudrab chiqadi va ta'minlashga harakat qiladi. Keyinchalik Manuel Jenniferni kechasi suzishga taklif qiladi. Ular suvda yana bir bor jinsiy aloqada bo'lishadi va Jennifer Manuelni qayiqni o'g'irlashga va orolni Jeksiz tark etishga undaydi. Jek baliq ovlashga ketganida Manuel shosha-pisha qayiqni suvga tortadi va u Jennifer bilan oroldan suzib ketadi. Ammo unchalik uzoqqa borisha olmaydi. Sababi qayiq ta'minlanmagan va teshik edi. Ular bu Jekning xilasi ekanligini tushunishadi. Ular orolga qaytib suzib kelishadi. Sohilda Jek Manuelning orqasidan nayza bilan jarohatlaydi. Jek va Manuel o'rtasida janjal boshlanadi. Janjaldan vahimaga tushgan Jennifer Jekni pichoq bilan o'ldirmoqchi bo'ladi. Shu vaqtda Manuel og'ir toshni ko'tarib, Jekni ustiga tashlamoqchi bo'lganida, muvozanatini yo'qotib, nayza ustiga yiqiladi va o'sha yerda halok bo'ladi. Bir yil o'tgach, orol yaqinida dam olayotgan qora tanli oilaning yaxtasi paydo bo'ladi. Orolni o'rganish chog'ida ular Jenniferni topib olishadi va uni o'zlari bilan kemaga olib ketishadi. Ammo u orolda qolgan va baliq ovlash bilan band bo'lgan Jek haqida sukut saqlaydi. Jennifer oroldan ketishdan oldin Jekning shashgalkasini o'zi bilan olib ketadi. Jek baliq ovidan qaytganida uzoqdagi yelkanli kemani ichida o'tirgan Jenniferni ko'radi va baland ovozda qichqiradi. Lekin uning qichqirig'iga hech kim e'tibor bermaydi. Jekning shashgalkasi Jenniferning qo'lida edi. Shunday qilib, Jek orolda yolg'iz va o't yoqish imkoniyatisiz qoladi.